Siyosatga aralashma degan gapga qanday qaraysiz? Siyosatga aralashma degan gap, yanglish gaplar. Qo'y bo'lsang aralashma. Qul bo'lsang aralashma. Shuursiz bo'lsang aralashma. İhtiyarsız bo'lsang aralashma. Haqqing yo'q. Ya'ni angli bir jamiyatda 21 asrda yashaymiz, demokratik bir tuzumda yashayapmiz. Shunga da'vo qilyapmiz, shunga harakat qilyapmiz. Siyosatga aralashmasangiz, ya'ni aralashish deganda nima? Siyosatdan bexabar bo'lsangiz, sizni istagan kuylarga solishadi. Ya'ni inson savol berishga, qarshisidagi, o'sha tepasidagi, tepadagilardan savol berishga o'rganish kerak. Nima uchun bu bunday bo'lyapti? Nima sababdan? Chunki biz mana hammamiz ongli hayot yashaymiz deymiz-ku, yashashga intilamiz deymiz-ku, yashash kerak deymiz-ku, da'vo qilamiz-ku shu narsani. Bilmasdan ongli hayot yashash mumkinmi? Siz haq-huquqingizni bilmasangiz, mamlakatda islohot oborilyapti, nima maqsadda islohot oborilayotganini bilmasangiz, masalan, hokimni nima sababdan qaysidir qarorni qabul qilganini bilmasangiz, tushunmasangiz, qanaqa qilib yashaysiz? U ongsiz yashash bo'ladi. Demak, ongsizlar jamiyati bo'lib qoladi. Shu uchun albatta inson siyosatdan boxabar bo'lishi kerak. Befarq bo'lmaslik kerak siyosiy jarayonlarga ham, boshqa narsalarga ham. Aynısı bana kışlağlarımızda, başkalarımızda bana kessiz. Hakiki halk özü bizde kışlağlarda. Bizim megadır gahada hayran kalaman siyasatımızı fakat şu şehir Toshkentda bo'ylaymiz mi, O'zbekiston xalqini faqat Toshkentdan iborat deb o'ylaymiz mi? Endi ko'p holatlarda hukumatni shu tarafiga hayron qolaman. Ya'ni oborayotgan siyosati o'sha odamlarni rozi qilish faqat shu Toshkent ga mo'ljallangan yoki bir shaharga mo'ljallangan bo'ladi yo boshqa bo'ladi. Aslida unaqa emas-ku. Bizning shahrimiz, bizning mamlakatimiz faqat Toshkentdan iborat emas. 100 minglab qishloqlarimiz bor. Millionlab insonlarimiz o'sha qishloqlarda yashaydi. Ana bu haqiqiy xalq. Ana ularni hech qachon haligi anaqadan tashqariga qo'ymaslik kerak va o'sha xalq haqiqatda tushunib yetadi. Siyosatda nima bo'layotganini ular og'ir bosiq juda ham o'zini bosib olgan. Bizga oxirida nima qilamiz? Internetda bir xabar chiqsa, emotsiya bilan qaror qabul qilamiz. Kommentariyalar yozib tashlaymizki, hech narsani kutmasdan. Izohlar yozib tashlaymiz. Shartta javob berishimiz kerak. Qishloqda xalq unaqa emas. Og'ir, bosiq, o'sha qadriyatlar asosida tarbiya ko'rganda, uzoqni o'ylab, har taraflama o'ylab, keyin bir fikr bildiradi. Ey Alloh Alloh, mayli. Nash qilib, lekin o'sha gap, o'sha gap inson siyosat bilan hamisha qiziqish kerak. Ammo siyosat bilan qiziqib, nima bo'lyapti, nima qo'yapti deb aytsa, siyosatga aralashma deb og'ziga urishlar. NKVD metodlari, Stalin metodlari. Ya'ni men xohlaganimni qilaman. Sir mustabid bir mamlakatsan, mustabid o'lkasan, ya'ni mustabid bir xalqsan, san siyosatga aralashma degan bir pozitsiya bo'lgan, davlat siyosati bo'lgan. Va o'sha narsa qadriyat o'laroq hozirda davom etib kelayotgan bo'lsa bu yanglish. Biz xur millatmiz, biz 70 yillik, 100 yillik, 300 yillik tariximiz bor, tariximiz. Alhamdulillah, Xudoga shukr. Davlatchiligimiz 3,5 ming yillik tarixi bor. Shuning uchun 3,5 ming yildirki siyosat yurg'izgan, 3,5 ming yildirki hukmini o'tkazgan bu millatni farzandlari o'laroq biz hamisha siyosat bilan qiziqishimiz, haqqimizni tanishimiz, haqqimizni birovga bermasligimiz kerak.